8 yoshli bolaning sotib yuborilishi bilan bog'liq. Ming afsuski uni begonalar qilmagan, bolaning onasi qilgan. O'zining 8 yashar o'g'il farzandini 2 million so'mga sotayotgan ayol O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Angor tuman bo'limi, tuman davlat xavfsizlik xizmati, ichki ishlar bo'limi va tuman prokuraturasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Qancha pul oldingiz? 2 million bo'lsa kerak. Mana videoga ham olishingiz mumkin. Apparat yaqinroq. Rus millatiga mansub Moldaviya davlatida tug'ilgan ayol bugungacha Surxondaryo viloyatida yashab kelgan. Boshqa mamlakatga ko'chib ketish istagida bo'lganligi sababli farzandini sotib ketmoqchi bo'lganligi tezkor tadbir jarayonida ma'lum bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan Angor tuman bo'limi tomonidan huquqbuzarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Muqaddas Panjiyeva, Markaziy studiya.